Bilan yotishi, kallasi bu yoqda, mana oyog'i bu yoqda, mana oyog'i, mana bilmayman, bu qatlarda yurib kelgan, bu oyoq qatlarda bo'lgan, qatlaga borgan, bilmaymiz buni, lekin qatladadir yurganda mana shu oyoq bilan ana dumini likillatib likillatib qo'yadi. Ana chaqirsam kelmaydi, hozir endi keldi. "Muaz, Muaz" deb rosa chaqirdim boya. Ana qo'llarini qovushtirib, bir birini ustiga bir boshqacha bo'lib yotadi. Ana oyog'i. Eng muhim ish mana shu oyoq qilgan. Bilmayman, bu qatlagadir borgan. Ha, o'g'lim deb bo'lmas. Ana kechirishimni biladi, sekin oldimga keladi.